Toifga safar qilib 3 aka ukani ko'rar ekan yo'lda. Toif shahriga kirib borishlikda 3 aka ukani ko'rganda kimsan deb Payg'ambar alayhissalomga savol berishadi. Berganda men nima dedi? Allohning elchisiman. La ilaha illallohga chaqirib, Allohning yolg'iz ekanligiga, uning undan boshqa yaratuvchi yo'q ekanligiga nima qilaman? Guvohlik berib, sizlarni ham shu dinga chaqiruvchi bo'lib keldim deganda 3 aka uka nima dedi? Agar sen dedi bir ulamo bo'lib yaxshi yetuk inson bo'lsang, sen juda ulug' inson ekansan dedi. Ya'ni bizni aqlimiz ko'tarmaydi seni dedi. Ikkinchisi aytadi, agar sen yolg'onchi bir kazzob bo'lsang dedi, sendan o'tadigan bir yolg'onchi kazzob yo'q ekan dedi. Uchinchisi aytadi, agar sehrgar bo'lsang dedi, sendan o'tadigan sehrgar yo'q ekan dedi. Ya'ni uchov nima qiladi? Uchta bahona qiladi da Payg'ambar alayhissalomdan avval Toifga borib yosh bolalar va aqli zaif nimalarni majnun insonlarni to'plab Toifga kirgizmasdan turib Payg'ambar alayhissalomni nima qiladi? Toshbo'ron qiladilar. Shunda hatto rivoyatlarda keladi, qon oqib kavushlari nima bo'ldi? Qonga to'ldi deydi Payg'ambar alayhissalom. Nima uchun? La ilaha illalloh eng ulug' dinlab kelyapti. Haq ustida turibdi. Ham haq, ham nima to'g'ri so'zlovchi Muhammadul Va'dil Amin nima? İshonchli Muhammad ha? Payg'ambar alayhissalom laqabi va ishonchli Muhammad degan. Eng ishonchli zot nima qilyapti? Jinnilar va yosh bolalar tomonidan nima qildi? Toshbo'ron qilib quvlab chiqarildi. Endi Payg'ambar alayhissalom shu yerda nima deyapti? Jabroil alayhissalom keladi, barchalarimiz bilamiz va Alloh taologa duo qilar ekan qo'llarini ko'tarib. Ya Robbi, men o'zimni zaifligimdan senga nima qilaman? Shikoyat qilib, duo qilib so'rayman, menga quvvat ber deydi. Va mana shu joyda toifliklarni nima qilmaydi? Biron bir ular haqida yomon so'z so'zlamaydi. U yerda ham o'zini tanqid qilar ekan Payg'ambar alayhissalom. Bo'lmasa men ulug' ishni qilyapti, eng yaxshi ish, eng oliy inson. Nima qilyapti? Meni zaifligimdan, meni bir dinga bo'lgan nima? Sustligidan. Ya'ni o'zimda deyapti ayb Payg'ambar alayhissalom. Menda bo'ldi ayb deb o'ziga aybni olyapti Payg'ambar alayhissalom. Eng ulug' zot, eng ishonchli inson, eng nima bo'lgan? Haqni yetkazayotgan inson nima bo'lyapti? Men o'zim zaiflik qildim. Alloh ayb menda deb Alloh taolodan nima qilyapti? Kechirim so'rayapti. So'ngra Jabroil alayhissalom keldi-da, nima qildi? Payg'ambar alayhissalomga aytdi. Buyuring. Alloh taolo nima qilyapti? Siz duo qilishni so'rayapti. Siz agar duo qilsangiz, nima qilaman deyapti? Mana shu toifliklarni qanotimni bir nimasi bilan